Assalomu alaykum, bizni Yangi Navlar kanalini kuzatib boruvchi do'stlarimiz. Bugun sizlarga bir yangilikni bo'lishamiz. Ko'rib turibsiz, atrofni ko'rsatib qo'ying. Atrofda mana mehnat qilaman desangiz hech narsa emasda. Mana bodringlar qo'yg'och pishib yotibdi. Bugun Ramazon oyining 13-kuni. Xudo xolasa, bu tomonda mana gilos. Yangi navdagi giloslarimizdan eng erta pishar gilosimiz mana pishib yotibdi. Buni bizda ishonchli ko'chatlari bor. Bugun 13 Mart. mart kuni sizlarga video qilyapmiz. Прямой mana 13 mart 2025 yilda olinayotgan video. Gilosni kalibrlariga ham e'tibor berasizlar. Sort. Sortlari Sweet Ariana degan gilos navi. Buni biz teplitsada sinab ko'rdik. Kuzda ekkanmiz. Rosa gulladi, lekin gulini to'kib ketdi. Bu yildan keyin ko'proq hosil kutyapmiz bundan. Telefon nomerlarimiz bor. Kuzgi mavsumga ko'chatlariga zakaz olishni boshlaganmiz. Telefon nomerlarimiz 90 560 50 34. Ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, hozirdan zakaz berishlaring mumkin. Kelib, adresimiz Farg'ona, Quvasoy, Subhon MFda joylashgan. Kelasizlar, olaverasizlar. Subhon deyishimga sabab bizni ko'chatlar shu yerda bu. Mana gilos, chereshni. Sog' bo'linglar.